Mana bu kichkina inim 80 martimiz. Bunda 210 ta turmalin toshlari mavjud bo'lib, bu. Mana shu. Bunda 4 ta komponentimiz bor. Bu 4 ta komponent turmani, Germaniya, Vulkontaj jinslari, Elbrus. Bundan qanday foydalanamiz? 210 ta turmalin toshdan uzun to'lqinli infraqizil issiqlik chiqaradi. Bundagi infraqizil issiqlik inson tanasiga 8 santimetr kiradi. O'sha uchun ham bunda yosh chaqaloqdan boshlab yoshi ulug' otaxona, onaxonlar bemalol kecha kunduz foydalanish mumkin. Qanday foydalanamiz? Mana umurtqa pog'ona, hammani umurtqa pog'onasi mana shunga nima qiladi? Ya'ni joylashadi, sixadi, moslashadi. Mana bemalol umurtqa pog'onaman. Yosh bolayu, kattayu, kichik. Bemalol bunda kechasi yotish kerak. Kechasi yotganda o'sha qon aylanishi yaxshi bo'lib, qon suyuqlashadi va 80% qon odamda kechasi tug'iladi. Endi buni siz oldiga ham qo'yib foydalanishingiz mumkin. Sizga qo'yib yotasiz. Tuzga qo'yib yotaverasiz. I ana bundoq qilib qorinda. Ichak faoliyati, ichki organlar faoliyati, o'pka, jigar, oshqozon osti bezi, pochkalarda mana bemalol. Sal pastroqqa tushirganda urologiya, ginekologiya, prostataga. Sal yana pastroqqa tushirganda tizza og'riqlari. Yana buni oyoq ostiga qo'yganda kimda yassi oyoq, kimda tovon yorilish, kimda yana barmoqlarda muzlash, kimda yana oyoqlarda qanaqa kasallik bor? Yaralar bo'lsa, tovon yorilishlarga juda ham zo'r effekt beradi. Keyin buni belizga o'rab ham televizor tomosha qilib o'tirishingiz mumkin. Maqsadu. Mana bunday qilib o'tirish mumkin, yotish mumkin. Yelka sohasini o'rab o'tirish mumkin. Kimda osteoxondroz, kimda yelkalarda, kimda qo'llarda. Keyin alohida muzlagan qo'llarni ham pastga tushiramiz. Alohida o'ng qo'lni qo'yib yotishingiz mumkin. Alohida chap qo'llarni qo'yib yotishingiz mumkin. Keyin mana bunday qilib yana pastroqqa tushirganda kimda ko'pchikda problema bo'lsa, kimda tizza ostida problema bo'lsa, mana bunday og'riqlarga juda ham zo'r effekt beradi. Taqibsiz hali snowboard tushib kelaman. Bir yil qo'lim ko'tara olmadim. Snowboardni noto'g'ri yiqildim-da. Akkomedlayinga ham bordim, boshqaga ham bordim, endi bir yilda sekin qo'yib yuboradi dedi. Shu qattiqroq yiqilganda pay ulushim narsa bo'lganda foyda beradimi bu? Juda zo'r foyda beradi. Nima qiladi? Nima qilib beradi bu? O'sha muskullar bo'shashtirib beradi. И muskullardagi spazmni oladi bu. Ya, mana shu etdi spazmni nima qiladi? Spazmni oladi. Endi mana ko'rsatib bering, qanday bir qorinda yog'lar parchalash metodikasi. Shuni aytingda, yana kamchiligi shu. Qoringa o'ra o'tirasiz. Qorindagi yog'lardan asar qilmaydi. Mutlaq bezar. Mutlaq funksiyasi absolyutno bezar. Mana bu infraqizil issiqlik o'sha ichki yog'larni parchalaydi va ichki shamollashlarni qancha davomida seziladi. Hali bir marta fitnesga bordim, ozmadim deydiganlar bor-ku. Bu bir kunmi, bir oymi, ikki oymi, uch oymi qilganda effektini qanchada sezadi? Mashinaga ham emasmi? Mana kreslomga qo'yaylik mana. Kreslo qilib o'tirsa ham bo'ladi kresloga. Unda gemorroyga juda ham zo'r effekt. Cho'pli polog ham mana zo'r ekan. Ayniqsa kabinetda mana kresloda o'tirsangiz juda zo'rda mana qishda hozir. Hali aytdingiz-ku, bitta hokim oluvdilar, keyin ulardan keyin hamma yonlaridagilar ham kelib olib. Hamma hokimlar olishdi. Ana. Yo'q-ku. Dalma, chunki issiqgina, huzur. Hozir mana hozir zax boshlanadi. Eng asosiysi bu bilasizmi, mana stress yaxshi oladi. Chunki infraqizil issiqki tomirni kengaytiradi. Qachon stress bo'ladi? Tomir toraysa. Nervni chiqmaydi shunda. Da nervni chiqmaydi. Yaxshi ishlaydi. Ba'zida Husan aka ham ko'p asabiylashib qolib, bolalar qattiqroq gapiradi, Husan aka ham o'tiring. Husan aka, mana bu turmani toshiga o'tiring, qolgan ishlar yaxshi bitadi. Keldi, keldi. Yana nimadir bormidi? Tamir aka, buni siz ham aytib berasiz endi. Turganingizdan foydalanib endi. Bu T11, bunisida esa 5-chi tosh qo'shilgan. T11 desiz, men xayolimda T34 tankali esimga tushdi. Т деген турмалин, турмани. Турмалин. Нана алмазный тош қўшилган. Нана алмазный тош 5 маротаба кучли таъсир қилади. 5 маротаба кучли таъсир қилади деган тез қизиди, 5 маротаба. 5 маротаба энергия беради, 5 маротаба иммунитетни кўтаради ва 5 маротаба қон айланишни яхшилаб беради. Бундан қандай фойдаланамиз? Зур. Буни бемалол уралиб ўтириш mumkin. Уралиб ўтирсак beldagi og'riqlar, pochkada kimda shamollash bo'lsa, ko'pchilik grelka qo'yishadi. Grelkani o'rniga mana bu 5 marotaba qiziydi. Bundagi issiqlik tanaga 12 santimetr kiradi. Yana buni mana bunday qilib ham uzunasiga kresloga qo'yib,
foydalanish mumkin. Zo. Ya bu ham zo'r ekan. Boshdan oyoqdan to belgacha. Bu juda ham tekis, mayhki, juda ham bir priyatni. Mana mana shunisini eshitmi? Mana shu o'tirish mumkin. 13 million so'm. Zo'r. Yana buni shunaqa qulayliklari borki, buni o'rab tog'larga, sanatoriyalarga o'tib ketish mumkin. Urasham urab, urab. Sinmaydi. Zo'r. Ajoyib. Buni ichida juda ham zo'r narsa, palotno degan narsa. Zo'r. Bemalol mana o'rab olib ketib olasiz. Yana oyoq ostiga tashlab o'tirish mumkin. Yelkaga qo'yib o'tirish mumkin. Yana yon boshlab o'tirish mumkin. Yana bundan 70 gradusga qo'yib sauna qilish mumkin. 70 gradusga qo'yib ingalyatsiya qilish mumkin. Ajoyib, ajoyib. Demak, oyoq uchun massajyor, mana bu turmanik keramika panel bor. Demak, bu yerda miya stimulyatsiya qiladi, miya stimulyatsiya protsessi ketadi. Mana bu infraqizil issiqlik. Juda katta effektiv bu. Kimda oyoq uyushsa, kimda varikoz bo'lsa, kimda saxrni diabet bo'lsa. Vot O'zbekistonga bu kirib kelgan o'sha qandli diabetda xaloskori sifatida. Nima uchun? Bu mana kapillarni ochib beradi. Ha, saxri borligi juda nima deydi? Eng katta muammo o'sha kapillar muammosida. O'sha kapillarni ochib beradi, juda ham zo'r effektda. Yebish deydi. Mana buni demak, mana bu juda effektiv kimda qo'li uyushsa. Qo'l. Odatda nimaga uyushadi qo'l? Nu qon aylanishi yaxshi bo'lmasa. Qo'l uyush, qon uyushsa juda yaxshi. Bu mana spetsial nakladkalari bor. Qayerda mana o'sha tizzalarda og'riq bo'lsa, yelkalarda og'riq bo'lsa juda yaxshi effektiv. Mana bo'yinni grijasi bo'ladi, narsalar bo'ladi. Qanaqa og'riqlar bo'lishdi? Masalan, ko'pincha mana bu yerda agar rahmat bergan bo'lsa, mana ko'pincha odamlarda xolka chiqadi. O'sha uchun ham juda ham zo'r effekt. Vot qayerda og'riq bo'lsa qo'yish mumkin. Juda ham zo'r effekt bu. Past chastotali tok bilan ishlaydi. Bu bezara. Ajoyib. Mana shunaqangi. Bu vibra massajyormi yo bu o'sha tok berib bir narsa qiladimi? Bu demak vibra massajyor emas. Bu past chastotali tok bilan miya stimulyatsiya qiladi-dagin oyoqda qon aylanishni yaxshilab beradi. Eng asosiy kapillarni ochib beradi. Mana meditsinada kapillar ochish uchun sosud rasterish ukol qiladi. Unda faqat sog'lom tomirni kengaytirish mumkin. Bunda kasal tomirni ham ochish mumkin. То есть effect juda yaxshi bunda. Mana kim qaysi muammosi bor insonlarga o'zi bu tavsiya qilaman. Mana kimda plaskostopi bo'lsa, kimda saxrni diabet bo'lsa, kimda varikoz bo'lsa, kimda vot yassa yo'q bo'lsa juda yaxshi effektiv narsa. Saxrni diabeti borligi nima muammosini hal qilib beradi? Demak, kimda o'sha qanday diabet bo'lsa, nima qilib beradi? Qon aylanishni suyultiradigan mayda qon tomirlarini ochib beradi. Sirkulyatsiya yaxshi bo'ladi. Imna sirkulyatsiya yaxshi bo'ladi. Sirkulyatsiyani yaxshi beradi, beradi-da. Kravatokni yaxshilab beradi. Eng katta effekti bu kravatokni yaxshilab beradi. Ну, effekt juda ham zo'r. Kim bunda mana boshlashdan oldin mana saxrini o'lchasin, mana 20 minut seans olgandan keyin o'lchasin. O'sha bir pozitsiya o'sha tushgan bo'ladi. Yo'q-ya. To'y shunchalik effektivni apparat, juda ham effektiv lekin bu. Odatda yoshi necha yoshlarni kasali o'sha narsalar. Yoshlarnimi, yosh kattalarnimi, ota-onalarnimi? Nu oldin mana kimda saxrin diabet bo'lsa, gidetdi mana 40-50 yoshda bo'lardi. Hozir o'sha yoshlarda ham paydo bo'ldi. Mana 20 yoshda o'zi kelyapti. Qarang. Da. Chunki hozir o'sha stress ko'p bo'lyapti, asabiylik problemalari ko'p bo'lyapti. Shunaqa. Nu juda ham effektiv apparat bu. Mani xayolimdan bir yana savol o'tdi-da. Endi yaxshi Ismat aka, Tamar aka, Farhod aka tok ko'p yesa kerak degan xayol o'tyapti. Shu savol balkim qaysidir muxlislarimiz ham o'tishi mumkin. Bu yoqqa ham bir e'tibor qarataylik. Kechasi bilan yoniq tursa, rasa shuchi pirillatsa kerak-da. Juda ham qimmat savolda bu. Ko'pincha o'ylashadiki, bu kunduzi ham, kechasi ham yoniq tursa, bu juda ham ko'p tok yeyish mumkin deb aytishadi-da, o'ylashadi. Shu yerda yaxshigina keladi. Lekin kirsa juda katta yangi texnologiya qilgan. Mana qarang, bu 220 ga ulangan. Bundan chiqadigan nima? 5 volt, plus minus 5 volt. Qarang. 5 volt qarang. 70 gradus qizdiradi. 70 gradus, 5 volt plus minus. Bu yerda hech sim o'tmagan ichida. Bu yerda uglerodna volokno degan yangi texnologiya. Shuning uchun mana xohlagancha qayrishingiz mumkin. Mana qarang, yoniqlik paytida. Yoniqlik paytida ham qayrishingiz mumkin. Hech narsa bo'lmaydi. Mana qanaqa qayrsangiz ham shu bo'lmaydi. Eng ko'p nima
qizish vaqtida 100 vat yeyish mumkin. A tak где-то 30 vat. Mana bitta savol. 20 vat. Vatni menga o'xshaganlar tushunmaydi-da. Shu lampochka 100 vat? Ha. Shuni 5 dan bir qismi. Ya'ni hozir men kechqurun tokni tiqib qo'ydim, uxlashdan oldin zo'r ekan. Bir lampochkani to'ni ertalab kecha necha pullik yeydi? 100 so'mligimi, 1000 so'mligimi? Ну, balki 100 so'mlik yer, balki 200 so'mlik. Ну, mana haqiqatda pul beradi. Juda ham katta, juda ham. Sog'lig'i necha pul turadi deb yozdingiz? Ну, yana buni bir tomoni bu o'zidan minus ion chiqaradi. То есть минус ион degani kislorod bilan to'yingan havo. Mana minus ion olish uchun mana Toshkent shahrida nima qiladi? Har kuni shanba bozor kuni kimgan charoqqa chiqadi. Ko'plar boradi Egiptga, Turkiyaga, boshqaga. Mana minus ion. Uyda bo'lsa, shuning uchun kim uyda bu yoqilgan bo'lsa, gul juda ham zo'r o'sadi. Fenomenalni, даже qishda ham gullaydi gullar. O'sha xonada? Xonada. Endi nafas olish yaxshi. Shuning uchun kimda astma bo'lsa juda zo'r. Mana astma bo'lsa juda zo'r effekt. Shuning uchun ham ingalyatsiya qilsangiz, mana ingalyatsiya, ну juda zo'r effekt. Представляем свою повседневную жизнь без смартфонов. С их помощью мы работаем, учимся, общаемся в соцсетях, совершаем покупки, играем в игры. Ежедневно люди тратят на эти мобильные устройства 4-6 часов, а за год накапливаются 700 400 часов. Если оглянуться вокруг, то мы увидим сплошь и рядом опущенные головы людей, уткнувшихся в свои смартфоны. Из-за этого у большинства современных людей развивается так называемый синдром текстовой шеи. Какую он опасность несет для человека и как с ним бороться? Смотрите наше видео и узнайте больше. По данным экспертов, более 60% пользователей смартфонов испытывают боль в спине и шее. Это связано с хроническим болевым синдромом текстовой шеи. Синдром текстовой шеи – это хронический болевой синдром, охватывающий область головы, шеи и плеч и возникающим в результате чрезмерного выдвижения тела вперед к компьютеру или наклона головы вниз к гаджету. Также выдвижение шеи вперед возникает при частом ношении рюкзаков на одной стороне и при специфической профессиональной деятельности. Например, швеи, мастера маникюра-педикюра, стоматолог, массажисты и тому подобное. Изучением этого синдрома занимается доктор медицины Кеннет Хансрай из Нью-Йорка, который считает, что проблема приобрела эпидемический характер. Вес головы взрослого человека в обычном положении составляет около 4-5 килограмм. Но по мере того, как вы наклоняете голову вперед, нагрузка на шейный отдел позвоночника возрастает. Согласно проведенному доктором Хансрай исследованию, при наклоне головы на 15 градусов нагрузка на позвоночник составляет приблизительно 12 кг, при наклоне на 30 градусов достигает уже примерно 18 кг, при 45 градусах – 24 кг, а при 70 градусах нагрузка увеличивается до 28 кг, это примерный вес 8-летнего ребенка. Таким образом, когда вы наклоняете голову на 70 градусов, чтобы запостить фотографию в Instagram, то можно считать, что на вашей шее сидит невидимый 8-летний ребенок. В исследовании, опубликованное в Национальной медицинской библиотеке США, утверждается, что это может привести к раннему износу и стиранию позвоночника, дегенерации и даже хирургическим операциям. Специалисты выявили, что у таких людей развивается гипермобильность среднешейного отдела позвоночника, чаще наблюдаются мигрени и головные боли, боли в области спины и шеи. Из-за этого деформируется грудной отдел позвоночника, снижается емкость легких, возникают поражения желудочно-кишечной системы и нарушения в работе органов таза. Кроме того, снижение физической активности приводит к ухудшению осанки, ослаблению мышц и замедлению кровообращения. Чтобы избежать всех этих неприятных последствий, можно дополнительно прибегнуть к профилактическим мерам. Под профилактикой синдрома текстовой шеи подразумевается ежедневный уход позвоночника. Если у вас нет времени на постоянную физическую активность и прогулки, просто уделите пару минут в день для массажа позвоночника в массажере Nuga Best. В этом массажном комплексе сочетаются несколько оздоровительных методик: вытяжение позвоночника, точечный массаж, миостимуляция, прижигание, воздействие инфракрасного тепла. Точечный массаж воздействует на биологически активные точки человека, возвращая телу подвижность, улучшая работу суставов, снимая мышечные спазмы и успокаивая нервную систему.
Регулярный массаж спины и шейно-воротниковой зоны на массажере Nuga Best поможет снять напряжение в мышцах и улучшит кровоток.